Assalomu alaykum aziz mutaxassislar. Siz bilan Kamina hayot hidoyati va siz Bikeline News kanalidasiz. Xullas, buni aytirishimdan asosiy sabab bir narsani tushuntirmoqchi edim. Bizni kanalimizning a'zolari ko'pchilik biladi, o'tgan hafta Bildirsoyda bo'lgan enduro turimiz bu O'zbekiston bo'ylab men ishtirok etgan eng murakkab marshrutlardan biri edi va texnikani ham to'liqligicha uni tayyorlashga ulgurmagan edim. Shuning uchun ham bir qancha kamchiliklar, juda ko'p yiqilishlar bo'ldi. Va bu safar xudo xohlasa ertaga shanba kuni, bugun 2-sentyabr bo'lsa, 4-sentyabr kuni Jizzaxning tog'lariga Manguzar degan joyda xudo xohlasa marshrutimiz bor. Mototrablarimiz mehmonga chaqirishgan va aytishlaricha o'ta murakkab marshrut. Bu biz Bildirsoyda yurgan marshrutga nisbatan ham juda murakkab. Shuning uchun texnikani yaxshilab nastroyka qilishni tavsiya berishdi. Ya'ni iloji boricha podveskani biz pasaytirishga harakat qilamiz, chunki mana ko'rayotganingizdek, bu mana shu holatda men anaqaga borgandim, Bildirsoyga qatnashgan edik va ko'rayotganingizdek, podveskam juda baland holatga qo'yib qo'yilgan edi, chunki undan oldin Samarqandda bo'lgan moto sayohatimizda kofralar o'rnatilgan edi, shuning sababli maksimal darajada podveskani ko'targandim, lekin to'xta Bildirsoyda bu narsa bizga fan berdi, chunki podveskam rajat edi va stiklini ancha qochgan edi. Hamda ayollar yetmagan qo'lim. Misol uchun shu uchun sizni bir demonstratsiya qilmoqchi edim. Hozir tepalikka chiqqan paytda mana ko'rayotganingizdek, bu oyog'im yetmaydi. O'z mototsikl ketib qolgan taqdirda ham garchi bu yerda hali bor, lekin u yerda ko'p joylarda bu yerda qoya bo'lgani sababli va abrif bo'lgani sababli oyoq qo'yishga hech qanaqa sharoit bo'lmagan, juda apasni bo'lgan. Va mana bu yerda ham oyoqni qo'yapman, lekin o'z mototsikl ketgan sari bu oyoqni kuchi yetmaydi mototsiklni anaqasini ushlab turishga. Shuning uchun hozir rangi bizni maqsadimiz maksimal darajada mototsikl pasaytirishga harakat qilamiz va biratolash podveskani enduro mototsikl podveskani sozlashni qoidalarini siz bilan ko'rib o'tamiz. Yuqoriga chiqish uchun bizga xalaqit bergan ikkinchi yana bitta nyuansimiz bor. Bu bizani predatishni atmashini emas. Ya'ni uzoq yo'lga mo'ljallab maqsadda men oldingi zvezda bitta tishga kattasi qo'yilgan. Bu uzoq yo'lga albatta yaxshi matoni perekrut qilishdan, lekin ko'rganimizdek podyomda bizda asosan tezlik kerak bo'lmaydi. Faqat kuchash momenti kerak bo'ladi, ya'ni tortish kuchi kerak bo'ladi. Va ko'rayotganingizdek, sekin harakatlanish imkoniyati bo'lmagandi mototsiklda, chunki sekin harakatlangan paytda motor juda sekin ishlaydi va o'chib qolish holati yuz beradi. Xuddi shunday ko'rishingiz mumkin. Rustam akaning ham Yamaha verlari 250 talik cross zvezdalar qo'yilgani sababli kichkina tezlikda haydash imkoniyati yo'q edi. Sal qimirlagandan keyin mototsikl yo probuksovkaga ketadi yo orqaga qaytib sudralib ketadi. Bunaqa joylarda albatta kichkina tezlik kerak bo'ladi, yuqori kurchash moment kerak bo'ladi. Ya'ni kichkina tezlikda sekin-sekin emaklab chiqish imkoniyati kerak bo'ladi. Bizning mototsiklimiz o'sha payt bunga moslashtirilmagan edi. Shuning uchun hozir biz oldingi tishini ham almashtiramiz, ya'ni kichikrog'ini qo'yamiz va biz oddiy ruchka gaz bilan kichkina tezlikda harakatlanish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ya'ni motorimiz o'chmaydi va yuqori tezlik bilan qo'zg'alishga hojat bo'lmaydi. Mototsiklni podveskasini sozlashning asosiy prinsiplarini aytib o'taman. Ya'ni enduro mototsikllarda o'zining standarti bor, sak degan tushuncha bor. Ya'ni mototsiklning o'zining og'irligi va rayderning og'irligi bilan podveskani o'tirib qolish ko'rsatkichi. Misol uchun o'rtacha ko'rsatkich enduro mototsikl uchun orqa uchun bu 10-11 sm tashkil etadi. Ya'ni mototsikl o'zining eng ochiq yuqori turgan holatidan haydovchi mingan payti 11-11 sm orqa qismi tushish kerak. Oldin qismi 8 sm o'tirishi kerak bo'ladi. Bu yerda hozir biz o'lchadik. Bizda atigi 5 sm tashkil qilyapti. Ya'ni biz pruzinani hozir pasaytirib, mototsiklni pasaytirishga harakat qilamiz va oldin amortizatorni ham perolani hisobiga tepa ko'taramiz va o'zimizning clearance'ini mototsiklning bo'yini pasaytirishga harakat qilamiz. Jizzaxga biz Manguzarga chiqayotgan paytimiz o'zimizdan tashqari yana yuklarimiz ham mavjud. Ya'ni 3 kunga mo'ljallayapmiz. Shu uchun 3 kunlik proviziyamiz, ya'ni palatka, karimat va spalniy mishoklar, bundan tashqari kiyinish va ovqat yeguliklarni olib chiqish kerak bo'ladi, zarur bo'ladi. Shuning uchun hammani hozir
podveskamni o'zim og'irligimga kelib chiqqan holda moslashtiraman va o'sha qo'shimcha yuk bilan podveska yanada pastroq bo'ladi va menga harakatlanish imkoni qulayroq bo'ladi. Ko'rayotganingizdek, mana oyoqlarim hozir zo'rg'a yetyapti, ochilgan anaqada. Qo'shimcha yuklarimiz bo'ladi va mototsiklni bo'yini pasaytirganimizdan keyin bizani bokovoy podnoshkamiz ham ish bermaydi. Buni oldini olish uchun bizda manda yana bitta podnoshka bor. Именно motor kolosalarimiz yuqoridagi videolarda ko'rganlar bo'lsa biladi. Motor versiyasi uchun alohida kaltaroq podnoshka yasatganman. O'sha podnoshkani o'rnatib, o'shanga moslab mototsiklni bo'yini sozlashga harakat qilamiz. Ya'ni bitta o'q bilan ikkita quyon o'ldirishga harakat qilamiz. Ana endi old qismini tushirish jarayonida esa biz traversalarni nisbatan perolarni traversaga nisbatan tepaga ko'taramiz. Mo'ljalimizcha 3 cm mo'ljallab o'tiribman va u bakovoy podnoshka bilan birga solishtirgan holda amalga oshiramiz. Lekin 3 cm ko'tarish uchun bizda rul xalaqit beradi. Demak, mototsikl podveskasini pasaytirish uchun biz mana bu prostavkalarni qo'yamiz. Bu old vilkani ko'tarish uchun передаточный отношениеni yanada kuchaytirish uchun 14 talik zvizdani o'rniga o'zini standart 13 talik zvizdasini o'rnataman va albatta podnoshka kerak bo'ladi bizaga. Kaltaroq podveskani tushirganimiz uchun shu podveska podnoshkaga moslashtirib, podveskani ham regulovka qilib olamiz. Demak, orqa amortizatorimizni sagini regulovka qilishda haydovchi odatda sentral podnoshka tik turgani ma'qul bo'ladi va o'rtacha ko'rsatkichni hisoblashga to'g'ri keladi. Hozir biz o'lchadik, bu 4,5 cm tashkil etyapti. Men og'irligim bilan bu ko'rsatkich bizaga 10-11 cm tashkil etishi kerak. Ya'ni hozir biz orqa amortizatorni pružinasini tepa ko'tarish yo'lidan mototsiklni pasaytiramiz va o'sha 10-11 cm'lik ko'rsatkichga erishamiz. O'zimizga belgi sifatida mana shu orqa kolos o'qidan boshlab toki krilogacha bo'lgan masofani o'lchab olamiz. Hozir bu 63 cm tashkil etadi. Demak, 10 cm'ni olganimizdan keyin men ustiga o'tirgan paytim bu ko'rsatkich 53-52 cm tashkil etishi kerak bo'ladi. Hozir bu ko'rsatkich bizaga 54 cm tashkil etyapti. Va ana ko'rayotganingizdek, perolarda уже izlarni qoldirdim. Xudo xolasi hozir traversadan bo'shatdi. Buni 3 cm ko'tarishga ko'rsatdim. Men mototsiklning orqa qismini pasaytirish uchun biz amortizatorni bo'shatamiz. Ya'ni mana bu yerda ikkita kalsio mavjud. Ko'rayotganingizdek, mana bu stopperni kalsiomizni bo'shatganimizdan keyin orqadagi kalsioni ko'tarish evaziga pružinamiz ichkariga kiradi va orqa podveskamiz yanada pasayadi. Hozir avvalambor bizga kerak qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu marker bilan eski joyini belgilab qo'ysak, o'zimizga maychok sifatida ishlaydi. Hozir yana bitta lifehack, tepadagi mana bu tishlarni aylantirmasdan turib ham podveska pružinamizni ichkariga olish imkoniyati mavjud. Buning uchun hozir orqa pastkirlikni yechib olamiz.
ko'rayotganingizdek, bu variant bilan barashkani tepada aylantirmay turib, kujina orqali tezroq aylantirish imkoniyatimizda bo'ladi. Ana noshkamizni ham almashtiramiz. Bun 4lik, mana bu 13likni yozdamiz. Diametriga farqini ko'rishingiz mumkin. Bu shayba boltni ochilib ketishini oldini oladi. Ana endi zanjirimizni ozgina tortib moslashtirib qo'yamiz, chunki oldingiz vizichka 13 talik 14 ga nisbatan kichik bo'lganligi sababli zanjirimiz ham ko'proq osilib qoldi. Mototsiklni to'liq sozlab bo'ldik. Ko'rayotganingizdek, mana oldin qismini 3 cm'ga pasaytirdik. Orqa qismini esa sagina regulovka qilib, mana hozir o'lchaganimizda xuddi zavodskoy parametrlar singari 3.5 cm tashkil etyapti. Mototsiklning o'zining og'irligi bilan podveskani o'tirishi va mana mana o'tirganimdan keyin standart doirasida old qismimiz 6-7 cm'da sag prostat qilyapti, orqa qismimiz esa 11 cm'ga prostat qilyapti. Va ko'rayotganingizdek, ana endi mototsikl ancha past bo'ldi. Biz orqani yana ozgina qattiqroq oldik, chunki yana xurjinlarimiz va birgalam yuklarimiz bor, mototsikl yanada pastroq bo'ladi. Hamda ana endi bemalol yuqori joylardan oyoqlar yetadi. Mana buklayapti ham. Bu yerini qo'rqmasdan chiqishga sharoit yaratildi. Albatta o'ylaymanki, bu bunaqa sozlash bizani ko'p GR8 ga qiziqadigan mijozlarimiz va GR8 olgan mijozlarimiz GR7 seriyalari bilan va boshqa baland mototsikllarni podveskadan xuddi shu qo'llardan foydalanib o'zlariga qulayroq qilib, pastroq qilib sozlab olishlari mumkin bo'ladi. Mototsiklimizni Jizzaxdagi Matuzar tarbiyachilariga tayyorgarligini shu bilan nihoyasiga yetkazamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar, salomat bo'ling.